İlk oila jannatda qurilgandir oshiq. Oila qurish va uylanishda jannatdan bir lazzat bordir. Jannatda pishib, dunyoda yetilgan bu lazzat ikki ko'ngilning bir-biriga ko'chishidir. Ishqidir. Rabbimiz erkak va ayol o'rtasiga qo'ygan rahmat bulog'idir bu lazzat. Lekin faqatgina sevish bilan, muhabbat bog'lash bilan oila qurilmaydi. Oila qurish sevganing uchun mas'uliyatni bo'yinga olishdir. Agar vazifalaringni bilmasang, ayniqsa mas'uliyatlaringga beparvo bo'lsang, u jannatdan toshgan buloq qurib qoladi, o'zi asrasin. Endi aytadiganlarimni xotirangga muhrlab ol. Erkak kishining ayoli oldidagi ilk vazifasi ayolining ko'nglini xush qilishdan boshlanadi. Aslo xotininga zinhor ozor bermagin. Zero singan qalb nikohni ham, yurakni ham charchatadi. Yana bir vazifang esa oilangni nafaqasini ta'minlashdir. Bu ishning mas'uliyati faqatgina senga tegishlidir, darvesh. Aslo ayolingning ixtiyoridagi aqchaga qo'l uzatmagin. Erkakning ayoli oldidagi yana bir vazifasi uni ham dunyosi, ham oxirati uchun asrab-avaylashdir. Zero payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam buyurganlaridek, kishi o'z oilasining himoyachisidir va ular uchun mas'uldir. Ammo solik bu ishni sidqi dildan ado etmoq lozim. Yo'lida qancha dardga tushib, olovlarda yonganing g'uncha gulni nikohimga oldim deb so'ndirib qo'ymagin.